Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Ustoz, qachon navbatdagi kursingiz boshlanadi deganlar diqqatiga. Bizda ajoyib yangilik. Bahorgi attestatsiyaga tayyorlov kurslarimiz boshlanmoqda. Mana 2025-yil ham tugamoqda. 2026-yilingiz yanada muvaffaqiyatli bo'lishi uchun bahorgi attestatsiya kurslarimizga hoziroq yoziling. Kursimiz haqida hozir sizlarga batafsil ma'lumot beramiz. Bahorgi attestatsiya kursimiz qanday bo'ladi? Hozir men sizlarga bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Birinchisi, xabaringiz bo'lsa kerak, ustozimiz Qurbonali Erkayev tomonlaridan Premium biologiya nomli kitoblarimiz yozilgan. Ushbu kitoblarni siz mazza qilib o'zlashtirib borishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu kitoblarimiz 4 ta qismdan iborat. Siz kursimiz o'quvchisi bo'ladigan bo'lsangiz, shu qimmat turadigan kitoblarni bepulga qo'lga kiritasiz. Endi kimdirgadir qimmat, kimdirgadir arzon bo'lishi mumkin. Shu kitoblarimizning juftini narxi 80 ming so'm hisoblanadi. Siz kursga narxini oxirida aytamiz, shuncha to'lov qilib qo'shiladigan bo'lsangiz, bu kitoblarni bepulga qo'lga kiritasiz. Endi bu birinchisi, ya'ni shu kitoblar asosida 5 oy davomida biologiyani zo'r o'zlashtirib borasiz. Bundan keyin xabaringiz bo'lsa kerak, bizda loyihamizning nomi Kelajak mediklari. Shu loyihamizni platformasi yaqindagina ishga tushdi. Endi shu platforma orqali siz video darslarni o'zlashtirib borishingiz, video darslardan so'ng esa juda ham chiroyli shaklda bo'ladigan testlarni bajarib borishingiz mumkin bo'ladi. Uchinchisi, sizga kurator mentorlar yordam berishadi. Har bir mavzuni savol-javob qilishga. Yaxshi o'zlashtirdingizmi yokida yo'q? To'rtinchisi, diagnostik testlar. Ha, busiz biologiya bo'lmaydi. Siz diagnostik testlarni yechish orqali olayotgan bilimingizni tekshirib borasiz. Yaxshimi yoki yomon? Endi beshinchisi, eng qiziq joyga keldik. Ustozimiz Qurbonali aka Erkayev tomonlaridan shaxsan o'zlari o'tadigan shaxsiy rivojlanish darslari. Biz tajribamizda shuni kuzatganmizki, ustozlar dars o'taverib, o'taverib zerikishadi. Zerikish natijasida dangasalik boshlanadi. Endi shu dangasalikdan qutulish uchun, intizomli bo'lish uchun biz maxsus challenge-ni guruhimiz a'zolari bilan tashkillashtirish niyatidamiz. Endi bu kursimiz davomida siz nafaqat biologiya darslarini, biologiya mavzularini, balki o'zingizni ustingizda ishlab, hozirgi holatingizdan yanada kuchliroq bo'lish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Endi yuqorida men kitoblarni ta'kidlab o'tdim. U aytganlarim premium biologiya kitoblari edi. Bundan tashqari juda ham ko'p sotilgan, sizlar ham bu kitobdan ishlab ko'rgan bo'lsangiz kerak, intensiv masala kursi kitobi. Shu kitoblarimiz asosida oson masalalardan boshlab to qiyin masalalargacha siz 5 oy davomida o'rganib borishingiz mumkin va eng zo'r tomoni, shu masalalar qanday zo'r yechilishi, oson usullarini maxsus video chatlarda o'rganib borasiz. Bu kursimizning zo'r tomoni, siz hech qachon bo'sh qolmaysiz. Ya'ni sizda har kuni darslaringiz, mavzularingiz, topshiriqlaringiz tayyor bo'lib turadi va hammasi avtomatlashgan. Siz shunchaki kirib, o'sha narsalarni bajarib, o'z ustingizda ishlashingiz kerak bo'ladi. Shu yuqorida ta'kidlab o'tgan shuncha imkoniyatlarni nech pulga qo'lga kiritaman, zo'r qiziqtirdingiz, kursi narxi nech pul ekan endi, shundan gapiring deganlar diqqatiga. Kursimiz 10 dekabrgacha to'lov qilganlar uchun 300 ming so'm oyiga, 10 dekabrdan keyin kursga qo'shilmoqchi bo'lganlar uchun 350 ming so'm oyiga bo'ladi. Agar siz 10 dekabrgacha 300 ming so'm to'lov qilib qo'shilib oladigan bo'lsangiz, 5 oy davomida siz 250 ming so'm tejab qolasiz va shu yuqoridagi aytgan ajoyib imkoniyatlarimizni qo'lga kiritasiz. Shunday ekan, tezroq kursimizga qo'shiling. 5 oy davomida qattiq mehnat qiling, samarali ustingizda ishlang, zerikib qolmaslik uchun qiziq platformamizdan qiziqarli darslarimizni ko'rib boring va o'zingiz niyat qilgan ajoyib natijaga erishing. Va 2026-yilni navbatdagi muvaffaqiyatli yil deb nomlash imkoniyatiga ega bo'ling.